Hammaga salom. Xullas, bugungi Minecraftimizda biz Survival o'ynaymiz. Survival 1.14 versiyada. Survival bu birinchi qism. 25 kun bo'ladi. Har bir qismda, xullas, har bir qismda 5 minutli videodan bo'ladi. Noma'lumda kundan bo'ladi. O e e a e o a. Xullas, qani, boshladik. Qo'rqib ketibman. Orolchada tirildimmi deb. Orolchada o'zi hali kelajakda kerak bizga. Hali kelajakda kerak bo'ladi shakar qamish. Bu birinchi qism. Birinchi bo'lib daraxt chopamiz. Birinchi bo'lib daraxt chopganimizdan keyin daraxt chopib borib, biz kirka yasab, hamma yog'imizni yasab olamiz. To'rni toshli ham, toshli ham. Xullas, bizga 5 ta dona yetadi. Daraxtni oxirigacha chopish kerak. Oxirigacha chopish kerak daraxt. Ha, yetdi ekan. Endi crafting table degan cho'p. Yesi yetmasa pashon. Shular bo'ladi menga. Xullas, bugungi kunimiz bir kun bo'ladi. Endi biz nima qilamiz? Qishloq bo'lishi kerak shu yerda. Pushtimi? Pushtimi? Katta zo'r qilamiz hozir. Sorry, qo'y. Qaytadan. Mana endi biz ketyapmiz. Qo'y qidiramiz. Qo'y! Qo'y! Sizlarda chiqami? Menda chiqdi. Qildimi? Nima buni nima qilasan? Sizlaring axir bug'doy chiqadi, bug'doydan keyin bug'doydan katta bug'doy pishadi bug'doy, keyin bu bug'doy pishmaydi, to'g'ri, pishmaydi. Mol bilan qo'yishni. Shunaqa. Xullas, nima Minecraft man deyishimni qaranglar o'zi. Xullas, man qishloq topishim kerak. Qanaqa qishloq bo'lishi mumkin? Ha, 3 minutli video bo'lib ketdi. Marhabo. Hali toshli narsalar qilganim yo'q. Men bu yerda aylanib yuribman qishloq qidirib. Qishlog'im bor menim. Qaqqa bering, man qaqqa. Man qaqqa borgan. Bilet, hasab qo'ymayman. Qaqqani chiqarib qo'yaman. Qishloq top menga. Men qilganim yo'q. Men nima qilyapsan desalaring, bilet, man kondan qo'rqaman. Kon bu mening qo'rqinchli uyim. Yetmaydi, pechkaga ham kerak. Pechkaga 9 ta kerak. Bolta bilan kirkaga 10 oltita kerak. 6 ga 9, 14 mi? Evlat. A, qachib qoldim, yurtdan. Bo'ldi, ketdik bu yerda. Nima yetmayapti bizga, ma'lummi? Hozir yetadi. Pechkagachi, pechka. Endi biz yo'l olamiz. Bir dona temir topsak, video tugaydi. Video bas. Xullas, o'zini qachon tugaydi desam, shunda tugaydi. Xullas, necha minut bo'lganda tugaydi? 8 minut. Hamma video 8 minutdan bo'ladi. Haligina qo'y topgandim. Topmagandim, nega ko'rdilar nima qilganimni. Qishloq. Qishloq topish kerak. Qishloq o'zi chiqmayapti-da, bilasiz. Qishlog'im bor meni. What? Juda noto'g'ri. Mana. To'xta, buni chiroyli qilib qo'yamiz. The mailbox idea. I mean, it's just oh, we should have put the lines on both sides. I kind of want to. Yo'q, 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 yo'q. And we're looking underneath the. Stop. Video tugaydi hozir. Bir narsa qilib olib, video tugaydi. Videoyimiz Yeah. That's tamom.